الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آل وصحابه أجمعين. أما بعد، محترم أهل إسلام، محترم أهل إيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كحمد بسن Yaratgan Rabbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Sizdan bizdan bo'layotgan duolar ijobat bo'lsin. Bandasi sizga bizga Allohim duo qilishni buyurgan. Bandalik etishimizni buyurgan. Muhtaram azizlar, o sizda bizda qilayotgan bandaligimiz buni ibodat deb agar nomlasak, mana shu ibodatlarimizni ichida sahvlari bor. Sahv degani unutishlik natijasida qilayotgan xatolarimiz bor. Xatolarimiz bor. Xato degani gunohga to'g'ri keladi. Bilib turib gunohni qilishni otini xato deydi. Sahvlarimiz bor. Xatolarimiz bor. Allohim uni kechirgin. Mag'firat etgin. Uni bizdan ijobat etgin. Biz ibodatni so'ngida fazlingdan, karamingdan umid qilamiz. Ko'rmaysizmi duoni? Bi fadlika va karamika bi rahmatika ya arhamur rohimin. Ko'rmaysizmi? Allohim, fadling bilan, karaming bilan bizga rahm aylagin. Zero sen Allohim rahm qilguvchilarning mehribonidirsan. Soniyan Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, bugungilik kunda mana Shavvol oyini bu muborak jumasida nihoyatda mo'min musulmonlarni hayotida dinimizdagi eng ulug' asosiy ishlardan bittasi hisoblangan halollik, to'g'rilik, rostgo'ylik, ana shu masalalarda muhtaram azizlar yo'lga qo'yilayotgan, yo'l qo'yilayotgan xatoliklar, kamchiliklar, sahvlar, gunohlar hisoblangan ijtimoiy tarmoqlardagi firibgarlik va aldovlardan ogoh bo'ling deb nomlanadi. Na'uzan billah min zalik. Firib. Firib degani o'xshatish degani. Firib degani o'xshatish degani. To'g'riga, halolga, haqqoniyga o'xshatishni otini firib deydi. Bu birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi foyda, dunyoviy foyda ko'rish yoki obro' topish, dunyoviy foyda ko'rish yoki obro' topish maqsadida moliyaviy aldashni otini firib deydi. Shu maqsad 3-4 so'm pullik bo'laman deb o'ylayapti u. 3-4 so'm pullik bo'laman, molga ega bo'laman deb o'ylayapti. Shuni orqasidan shu ishga qo'l uryapti, qadam bosyapti. Birodarlar, bu narsani yomon ekanligi haqidagi ma'lumotlarni bizga ulamolar yuborganlar. Allohim, mana shundoq dolzarb mavzularni bizga yuborayotgan ulamoni dunyosini, oxiratini obod etgin. Ulamo qachon ulamo? Amri ma'ruf qilsa ulamo. Ulamo qachon ulamo? Nahi anil munkar qilsa ulamo. Nima kerak bor u domlani buni? Yeb ichib tugunni olib pulni olib ketib qolsa nima qiladi buni? Aytmaydimi mo'minga, musulmonga? Muhim gapni aytmaydimi? Zarur gaplarni yetkazmaydimi? Yomon, munkir, fahshdan qaytarmaydimi? Alloh taboraka va taolo bunda da'vat qilayotgan, bunda soya harakat qilayotgan ulamoni dunyosini, oxiratini obod etgin. Hurmatli jamoat, kundan kunga ijtimoiy tarmoqlarning inson hayotidagi ahamiyati tobora ortib bormoqda. Bu haqida hadislarda aytilgan ekan. Imom Ahmad bin Hanbalning Musnad degan asarlarida Hazreti Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonalarida aytilgan hadislar bor ekan. Avvalgi payg'ambarlarning mo'jizalarini
keyingi keladigan fosiqlar ko'rsatadi degan mazmunda hadislari bor ekan. Avvalgi payg'ambarlar masalan musofadan turib bir-biridan ma'lumot olar edi. Uzoqdagi zotlar bir-birlarini bilib payqab turishar edi. Hozir bu ishni oddiy fosiq ham bajara oladi. O'tirgan joyda Amerikada nima bo'lyapti, Yaponiyada nima bo'lyapti, Avstraliyada nima bo'lyapti, bilib o'tiribdi. Bu narsa bor ekanda, shu bo'lish kerak ekanda. Ko'plab yurtdoshlarimiz kundan kunga ijtimoiy tarmoqlarning inson hayotidagi ahamiyati tobora ortib bormoqda. Ularning jamiyat uchun ijobiy jihatlari bilan birga salbiy ta'sirini ham qayd etish lozim. Ijobiy tomoni, bir talay ijobiy tomoni bor, foyda tomoni bor. Shu bilan bir qatorda salbiy tomoni ham chiqib qolyapti. Ko'plab yurtdoshlarimiz bu sohada foydalik faoliyatlar olib borib, o'zlariga ham jamiyatga ham manfaat keltirishmoqda. Bir ish egasi, soha egasi agar mo'min musulmon uchun shularni hayotini yaxshilash, ijtimoiy ahvolimizni isloq qilish ma'nosida, niyatida o'zidagi kasbni, hunarni namoyish etib, elga, yurtga, mo'min musulmonga o'rgatayotgan bo'lsa, o'tgan payg'ambarlarning savobini olar ekan. Masalan, dehqonmidi, daraxt o'tkazishni bilar ekanmi, shuni ko'kartirishni bilar ekanmi, shuni o'rgatyapti. Inson, mana unaqa daraxt eksang, mana unaqa paytda eksang, mana dorilarni qo'ysang, mana mamlona qilsang, mana unaqa natija beradi, shuni ko'rsatyapti. Bu odamlar o'sha o'zlarini pok niyatlari bilan o'tgan payg'ambarlarning savobini olar ekan. Aksichi, o'zini kasbini, o'ziga berilgan fazlini berkityapti. Shunaqa bir xunuk narsalar bor. Birov-birovdan mushuk sotib olayotganimish. Erkak mushugini sotib olaman, mana pul, ancha pulni aytibdi. Shuni sotib olaman desa, yo'q, hozir pulingizni tashlab ketavering, 3-4 kundan keyin beraman mushugini. Nega? Uni bichib beraman mushugini. Nega bichib berasiz? Sizga buni to'g'ri beradigan bo'lsam, bu jonivor ko'payib ketsa, mening bozorimga konkurent bo'lasiz. O'zini bozorini o'ylab jonivorni bichmoqchi. O'zi shunaqalarni o'zini bichib tashlash kerak. Shunaqalar ko'paymasin. Va birodarlar, Alloh taborak va taolo bandasiga rizq topish uslubini fazl deb atagan. O'sha fazlni tekinga bergan. Kim fazilatni sotib olgan? Bormi ichingizda fazilatni sotib olgan? Zo'r hunarmand ustalar bor. Alloh taborak va taolo o'shalarga bergan. Ey birodarlar, Alloh bergan fazldan ulashmaydimi el ulusga? Ammo guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, bu sohada ham odamlarning soddaligi, ishonuvchanligidan foydalanib, firibgarlik bilan shug'ullanuvchilar topiladi. Bir ulamo, bir hakim shuni ustida bir gap gapirgan ekan. Firibgar odam qandoq qoralanib, la'natlanayotgan bo'lsa, yomon ko'rilayotgan bo'lsa, unga ishonib laqqa tushgan odam ham shunaqa yomon ko'riladi degan ma'noni gapirgan. Nega? Chunki uni ishonuvchanligi shunaqangi firibgarlarning yuzaga kelishiga sabab bo'lib qolmoqda. Mana hozir u to'g'risida ma'lumotlar kelgan. Aslida dinimiz har bir ishda to'g'ri so'z bo'lishga targ'ib qilgan. Har ishda. To'g'ri so'zlikni samarasi o'laroq Alloh taborak va taolo bandaning barcha ishlarini to'g'irlashda va'da qilgan. To'g'ri gapirgan, to'g'ri aytgan, to'g'ri, shunday to'g'ri yondashgan odamlarni Alloh taborak va taolo ishlarini o'nglab qo'yishi, isloh qilib qo'yishiga va'da qilgan. Oyatlardan o'qiymiz shu oyatni. Surai Ahzobni oyatlari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اي مؤمنلر Allah'dan korkun ve doğru sözlerini eğitin. Ya müminler, Allah'dan korkun ve doğru sözlerini eğitin. Şunda Allah tebarek ve teala işlerinizi önlep koyadı. Şunda doğru yapırganızda, doğru yöndeşkenizde işiniz önlenedi. Hemen herse çelkeşi yotadı, hemen herse. Başını yem, ağırını yem, örtesini yem topanmaysız. Neme uçun, tegi yolgan, şunu uçun. Manaşı, kitap iştası şiiri koşlu etken bulsa, bir şirket manasından mı, başkadan mı? Bilip koyun. Pulunu nakt miqdarı bulsun, ya ki naktsız miqdarı bulsun. İkincisi, mahsulatını, hamaşiyası bulsun, tayyar işlep çıkarılgeni bulsun, ya ki yani realizasyası da yürgeni bulsun. Mana shu ikkita narsani hisobini bilmagan odamni tijorati bo'lmaydi. Bu bir sirdir. Naqd pulini hisobini olmayotgan bo'lsa, ololmayotgan bo'lsa, u mahsulotini hisobini ololmayotgan bo'lsa, foydadan umidini uzib qo'yaversin. Chalkashadi. Aksiga olib hammasini chalkashib yotibdi, ko'ryapsiz-ku? Nega? Chunki yolg'on bor tagida, yolg'on. Onu çıkaralmaysan, bana ben degen buhalterin çıkaralmaydı onu. Onu özüyem çıkaralmaydı, özünü özü aldım şu halatke keltir koygan o. Allah tebarek ve teala bana şey illetini, yeşimini eğit yaptı. Ey mumuller, doğru sözlerini eğitiler, şunda sizlerini işinizini Allah ıslah koyadı. Şunda işlerinizini ıslah kıladı. Doğru sözlerini gapirsangiz, işleringizni isloq qiladi. Gunohlaringizni mag'firat etadi. Mag'firat degani bandasini qilgan gunohini kechirar ekan Allohim. O'sha gunohini barobarida savobga aylantirib berar ekan. Shu holatni otini mag'firat der ekan. Kimki Alloh taborak va taolo uning payg'ambarga itoat etsa, bas ulug' yutuqqa erishibdi. Allah'ın Resulü'nün yolunu mehkem uçlava gen bosa yutuk meneşini ki. Ahir oca yutup çıkadı. Doğru, kuzizge mındarak korunuşu mümkün mü? Kuşsuz rak korunuşu mümkün, kembağal rak korunuşu mümkün. Lekin ahir oca bilen getirdi yutuk. Şunu, en hazır kızık işler koptu. Kardamla falanca elde, tükünce elde yaşı uyuptu. O reklaması birader şaşmıyordur. Reklamasi shunaqa bo'lib chiqadi. Oxiri reklama tugagandan keyin haqiqiy yuzini ko'rasan. Maskasi tushib ketganda ko'rasan uni kimligini. Hali shoshmay tur. Ota buva aytardi, chiroyli ibora aytgan, uni pufak derdi, pufak. De ishib turadi-yu. Haqiqat aytganda yo'q bo'lib qoladi. Bir kun yo'q bo'lib qoladi, ahvoli yo'q bo'lib qoladi. İctimai tarmoqlardagi firibgarlikni shartlik ravishda ikkiga bo'lish mumkin. Anqara. Demak, ijtimoiy tarmoqlardagi firibgarlik ham fiqh nuqtai nazardan yondashilyapti. Endi yondashmaslik iloji yo'q. Rost endi bunaqa masala bo'lgandan keyin shariat unga baho beradi. Birinchisi moliyaviy firibgarlik. Ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan moliyaviy firibgarlik. Keyingi paytlarda xalqqa xizmat qilib kelayotgan ko'plab xayriya fondlari soyasida odamlarni ishonuvchanligidan foydalanib, aldov yo'li bilan harom mol to'plovchilar ham ko'zga tashlanib qolmoqda. Ota bu aytardi, kimdir namozni paydam, kim joy namozni der edi. Bu insoniyatga yordam berib
şularga yordam qo'lini ko'mak qo'lini cho'zaman, uzataman degan insonlarining ichida shunaqalari ham uchrar ekan. Endi turli atamalari bor uni. Yomon, yomon, xunuk, xunuk atamalari bor. Masalan, yolg'ondan biror bemor kishining suratini qo'yib yordam so'raladi va pul tashlash uchun kartalar joylashtiriladi. Bunga ishongan kishilar kartalarga pul jo'natishadi. Men buni o'qiyotibman. Shetdagisini eshiting, shetda bo'layotgan ishlarni. Aniqroq bo'lgan ishlarni. Bir payt telefon qilyapti. 2003 yilmidi? Shetda ishlab ketgan yilim. O'sha yili bo'layotgan ish. Qordamlar, alo, tunka kerakmidi masjidga? Qaysi masjidga? Fatih masjidiga. Yo'q, yo'q, hali bizga tunkalik ish chiqmadi. Ha, mana odam jo'natgan ekansiz, bir mashina mana ortib qo'ydik. Qozog'istonni tunkasidan 05 idan, ha, shunaqami ushlab turing shu odamni. Oz boramiz. Borgunimizcha ushlab turgan ekan, dop kiyibdi u kishi. O Fath jamoasini nomidan Fath jamiyiga tunka so'rab boribdi. U soda baraka topkur, u mo'minim, musulmonim, uni mashinaga ortib qo'yibdi. Yaxshi ham telefon qilib qoldi. Ey birodarlar, masjidga bir narsa kerak bo'lsa, buni mana shu yerda e'lon qilinadi u. U kim mutasaddi, kimga qanaqa berilishi hammasi aytiladi, ochiq-oydin bo'ladi. Aytmoqchi, Allohning baytiga biror narsa olib kelsangiz, uni kaptansiyasini qo'lingizga olvoring birodar. Mana shu yerda kvitansiya yozib beradi qo'lingizga, shuni olvoring, qo'lingizga olvoring. Aniga bir katta akamiz, qora aka sizga ishonamiz, endi andoqman. Rahmat, rahmat, biz ham sizga ishonamiz. Men sizni bolalaringizga, yaqinlaringizga yaxshilikni xohlayman. Siz meni yaqinlarimga kalom ishlikni ro'para qilyapsiz. O'rganadi o'sha kalom ishlikka o'rganadi. Bering bolam shu kvitansiyasini bering. Yozdirib oling uni. Birorta odam birorta odamni aldashga hech qaysi joyda haqqi yo'q. Hamma narsani ochiq-oydin ifodalashdan boshlanadi. U cho'pchagini boshqa odamga aytsin. Andog'ida, mandog'ida yo'q, yo'q, yo'q. Aniq qilib, ochiq qilib aytgin uni. Hammasini yozib beriladi, hammasi kvitansiyasi bo'ladi. Chunki birodarlar, guruchning orqasida kurmak suv ichmoqchi bo'lib turibdi. Gap shu yerda. Bizga ham uni orcha harakatining qog'ozlarini, u rasmiyatchiligini keragi yo'q. Birodarlar, bu jamiyatga kerak. Bunga ishongan kishilar kartalarga pul jo'natishadi. Sodda mo'minim, musulmonimni bitta aybi bor. Ishonuvchan bo'ladi. Bitta aybi bo'ladi, ishonuvchan bo'ladi. Ko'ngli erib ketadi. Shunaqa bir ishlar chiqib qolsa, ko'ngli erib ketadi. Aybi shunda buni. Shunday qilib xolis kishilarning mablag'larini firibgarlar o'zlashtiradilar. Gohida firibgarlar ijtimoiy tarmoqlarga turli maqsadlarda o'z plastik kartalarini joylashtirgan kishilarga pul tashlab beramiz deb maxfiy kodni yoki to'liq karta ma'lumotlarini so'rashadi. Kod yoki ma'lumotlar aytilsa, karta ichidagi pullarni tortib oladilar. Ana havo. Hazrat Navoiyda albatta buni joyiga qo'yadi davlat, buni o'zini mutaxassislari bor. Hazratni bir baytlari bor. Aytadilar-ki, sayyodni daryoga shast tashlamog'i, sayyodni daryoga shast tashlamog'i nafs balosidandir. Baliqni shastga ilinmog'i nafs balosidandir yoki shunga o'xshash. Ma'nosi sayyod degani o'chi degani. Shast degani qarmoq degani. Qarmoq. Ovchi daryoga nafsi uchun keladi, qarmoq tashaydi. Baliq ham o'sha qarmoqqa nafsi uchun ilinadi. Ikkovi nafs orqasida ko'rishishadi.
Hali bular ham nafsini orqasida ba'zi tashkilotlar bilan ko'rishadi. Ba'zi odamlar bilan uchrashadi. Uni albatta uni javobi bo'lajak. Bu ketmaydi, ishsiz ketmaydi. Ungacha mu'min musulmon bir-biriga ishonchsizlik paydo bo'lib qolishi mumkin. Shetda buni qiladigan katta jinoyati. Boshqa holatlarda sizga to'lov qilganini aytib, hisobni tekshirish uchun havola silka jo'natiladi. O'sha havolani ochib ko'rilsa, sizning kartangizdagi pulni yechib oladigan tizim ishga tushadi. Bir narsani silka qilib jo'natyapti, unga ishonib orqasidan borsangiz, sizdagi ma'lumotlarni olib, sizga tegishli bo'lgan mablag'larni olib chiqib ketyapti. Ana ahvol. Menga ham zarilmasdi. Allohumma baytida Hazrat Rasulullohning mihroblarida bunaqa gaplarni aytish, birodarlar, zarur bo'lib qoldi endi. Endi muhim bo'lib qoldi bu gaplar. Buni aytish kerak bo'lib qoldi. Odamlarni chalg'itadigan jihati telefon qilib ma'lumotlarni so'raydigan firibgar o'zini palon bankning xizmatchisiman deb tanishtirishi ham mumkin. O'z umuman odam o'zini tanishtirish kerak. Alloh rahmat qilsin. Ustoz rahmatlik Ubaydulloh Uvatov hazratlarini 60 yillik bitta og'aynlar bor. U odam ham katta olim. Shu odam telefon qilyapti. 62 yillik ikkovi bir-biriga og'ayni telefon qilyapti. 62 yillik do'st bir-biriga telefon qilyapti. Oldida men eshitib turibman. Ustozga telefon qilyapti haligi zot. Haligi zotning umrlari uzoq bo'lsin, hozir borlar. Alo Ubaydullohxon, bu kishi alo. Haligi zot men palonchi do'stingizman deydi-ya. 62 yil birga yurgan og'aynisi telefon qilib og'aynisiga, olimga. Men palonchi do'stingizman deydi. O'zi bir marta ko'rishgan bo'ladi biz bilan. Darrov u kishi dardini aytadi. Yarim soatdan keyin biz o'ylab yotamiz, xunob. Bu kim ekan bu ulug' zot bu? O'zini aytish yo'q. Ey mo'min, mo'min. Mo'min gaplashganda birinchi ismini aytadi va so'raydi. Meni ismim palonchi deydi. Sizni ismingiz nima deydi? Shunaqa savol berishga haqqi bor. Yoki aytish kerak. Ikkinchisi, kasbini so'raydi yoki aytadi. Uchinchisi, manzilini so'raydi yoki aytadi. Uchta narsani aytmasdan suhbat qilmaydi. Odob bu. O bechora soddani laqillatib o'tiribdi. Men palonchiman, tugunchiman, palon bank, tugun bank qilib. O'g'irlik dinimizda katta gunohlardan sanalib, dunyoda ham jazo tayinlangan jinoyatlardan biridir. O'g'irlik qadimdan barcha ilohiy dinlarda gunoh va jinoyat sanalgan. Katta gunohlarga dunyoda jazo, oxiratda azob belgilangan bo'ladi. Katta gunohlar faqat tavba va birovning haqqini egasiga yetkazish bilan yuviladi. Katta gunohlar tavba bilan va haqqini haqdorni egasiga yetkazish bilan yuviladi. Birodarlar, tavba qilib tazarruq qilgan, duo qilib shu yo'llarni tanlagan odam o'tmishdagi xatolarga istig'for, tavba qilib haqdorlarning haqqini joyiga olib borib bersin ekan. Aks holda qilayotgan ibodatlarimiz, duomizdan foyda bo'lmay qolar ekan. Bu haqida ko'plab aytilgan, ilgari ham aytilgan. Makka fathidan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam erkaklardan keyin ayollar bilan bay'at qilishni boshladilar. Bu Safo tepaligida edi. Umar radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan pastroqda o'tirib olib, ul zotning nomidan iymon keltirgan ayollarga oyatdagi shartlarni yetkazib bay'at qilgan. O'sha shartlar ichida o'g'irlik
qilmaslik ham bor edi. Hazreti Peygamberimizga bay'at topshirgan sahobiylar yoki sahobiy ayollar, bay'at degani ahdlashuv, qasamyod etish. Ya Rasululloh, Allohga iymon keltirishga qasamyod etaman. Sizni yo'lingizdan mahkam yurishga qasamyod etaman. Birovni haqqini yemayman deb qasamyod qilishni otini bay'at deydi. Bular bay'at, qasam degan narsalarni boshqa narsalarga qo'llayapti. Gap shunda. Bay'at, qasam degan narsalarni umuman boshqa bunga to'g'ri kelmaydigan narsalarga qo'llayapti. Siyosiy maqsadlarga qo'llayapti. O'sha shartlarining ichida o'g'irlik qilmaslik ham bor edi. Payg'ambarimizga bay'at topshirayotgan zotlarni, bay'atlarni, qasamlarni ichida o'g'irlik qilmaslik ham bor edi. Oyayi karimada bu jinoyat katta gunohlardan biriga sanalgan. Alloh taborak va taolo Qur'onida shundoq marhamat etadi. Oyatni tarjimasini o'qiyman vaqt e'tiboriga ko'ra. Mumtahana surasi 12. oyat. Mumtahana surasi 12. oyatni tarjimasini o'qiyman. Ey payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qachonki sizning oldingizga mu'mina ayollar kelib, Allohga biror narsani shirk qilmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zino qilmaslikka, o'z bolalarini o'ldirmaslikka, qo'l va oyoqlari orasida to'qib oladigan bo'xtonni keltirmaslikka, hamda biror yaxshi ishda sizga itoatsizlik qilmaslikka huzuringizda qasamyod etsalar, ana qasamni hamma matnlar aytilyapti, nimaga qasam ichilgan. Qaytadan o'qiyman. Ey payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Qachonki sizni oldingizga mu'mina ayollar kelib, Allohga biror narsani shirk keltirmaslikka. Shirk keltirmaymiz deb qasam ichyapti ular. O'g'irlik qilmaslikka, birovning haqqini yemaslikka, olmaslikka qasam ichilgan. Zino qilmaslikka qasam ichilgan. O'z bolalarini o'ldirmaslikka unga ham qasam ichilgan. Min xashyata imloq degan Qur'onda xashyata imloq degani bularni qanaqa boqaman endi? Bularni qanaqa katta qilaman deb g'am uchun, g'ussa uchun bolalarini o'ldirmang degan. Qarang, odamzod shunaqa ekanda buni qanaqa katta qilaman, qanaqa boqaman deb o'ldirgan ekan bolasini, jigarbandini. Alloh taboraka va taolo aytadiki, bolalaringizni rizqidan qo'rqib ularni o'ldirmang, ularni biz boqamiz deydi. Xudoy taborak va taolo o'zini so'zida, hadisi qudusida aytadi. Ey bandam, ey odam bolasi, sen tirik ekansan, seni rizqingni berish menga vojib deydi. Men beraman deydi. Qasam ichadi. Allohga biror narsani shirk qilmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zino qilmaslikka, o'z bolalarini o'ldirmaslikka, qo'l va oyoqlari orasida to'qib oladigan bo'xtonni keltirmaslikka. Qo'li bilan, oyog'i bilan sodir qilishi mumkin bo'lgan ishlarda bo'xton. Olmagan bo'lsa oldi deb, bormagan bo'lsa bordi deb ikki odam bittasiga aloqador bo'lib chiqadi bo'xtoni. Tuhmati. Tuhmat qilmaslikka va biror yaxshi ishda sizga itoatsizlik qilmaslikka huzuringizda qasamyod etsalar. Ko'ryapsizmi birodarlar? Allohga shirk keltirmaslik, o'g'irlik qilmaslik, zino qilmaslik, bolalarni o'ldirmaslik, o'z qo'li, oyog'i bilan bo'xton to'qimaslik va payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga itoat etishlik. Siz ularni qasamyodlarini qabul qiling va ular uchun Allohdan mag'firat so'rang.
Ey Resulallah, siz ularını bey'atını kabul etin. Ularını namıge istiğfar eytin. Bu biz eşitken bey'atlar 8 yıl aldım bir bey'atına matnını okudum. O oşa peyti İgil deyip atılgen Arapçası'ga Daiş deyip atılgen Halipe'ge sahte halige Halipe'ge içilgen kasam bey'atını matnını okudum. O bana o bey'atını isiyem yok etti. Bu bey'atını isiyem yok. Onu yoliyemez, onu orniyemez. Braderler, bitti gap şundaki Allah tebarek ve ta'ala'nın yolunu, Hazreti Peygamberimizin sünnetlerini, uluğlarını, azizlerini, fikrini bu bedbahlar kamuflaj kılıyaptı. O'ziga niqob qilyapti. Ha, shuna qo'yib chiqadi. Shahid deb atamalarini qo'yib olibdi shahid. Ey, og'zingga olma uni. Shahid degan so'zni sen og'zingga olma. U ulug' narsa u. Men shahid ishqiman. O'lsam kapanga cho'lg'aman. Ishqi yo'q bedardlarni kuldiroyin dermisan? Allohning yo'lida yurgan odamlar dünya ahlige cinni sangı bu korunur eken, o cinni der eken. Özü o cinni o. Dünya için gam çekip, şunu arkasında cinni o yurt. Allah'ın yolda yürgenini cinni sanar eken, pas sanar eken. O şey, halatını meşrev et edin. Ben şehidi işkimen. Şu şehit bulamendim çünkü işkivas bu koyan ben. Ben ölüp kosam kepenge uğramaylar. Şeriatını, kanuniyeti boyunca şehitler kefellenmeydiler. Özlerini kimlerde komulediler. Bu kılışımını, bu maksadım, bu ravuşumun asası maksadı işki yoklarını, Allah'ını sevmeyi digerlerini küldürayın. Şularını bir küldüreyin deyip kıl yapma. Braderler, Hazreti Meşrefke okşayan adamlarını devana, devana edip gapıra digen adamlar çıkan, yani devana digeni cinni digeni. Bunaka azizlerini, bunaka uluğlarını cinnige çıkarken elbette cinni bu öyledi. Uzun eceli bilen olmaydı o. Hazreti Meşrefler, Hazreti Ahmet Yesaviler, Hazreti Huvaydalar, Sopallayarlar, menajin herselerini işitmezlik neticesinde biraderler. Mano yaman adamlarını aldavuge uçadigen bu kaldık. Şehit, bey'at degen herselerden çıkıp gittik. Unaka manalar isimizde turmeydigan buldu. Şunun için alda yaptı bizni. Bey'at deyip, andağ deyip, mandağ deyip. Yok eken ki, bana bey'atını, matnını Allah'ım kelamı da etken eken ki. Elbette Allah tebarek ve ta'ala öz bendelerge nispeten keçirimlik ve rahimliktir. Ya Resulallah, sizge bey'at etken mumun Müslümanlarını bey'atını kabul etin. Ularge tavbe, ularge istiğfar etip koyun. Elbette Allah tebarek ve ta'ala keçirimlik, mihriban zattır. Kitaplarda etken ki, bey'at kılgen adam onasından tuğulgen günü de günahıdan parılıp kaladı degen. Şunge kasam içedi şu yolda yürüşge. Halal buluşge kasam içedi. Pakize buluşge kasam içedi. Bıra onu yurtuge kural baraman, koter baraman deyip kasam içmeydi o. Hayran kalasız. Neme bilen hazırlaş yaptı bu. Braderler, uluğlarının şuna kadar fikri var. Her keselliler var, o bilgi biredi degen. Şu doğru fikir. Şamallegen adamı burnu kadı, ismez çıkadı. Hoddu şu bilgi birgeni kebi, balaga yolu kadigen kimselerem, uluğlarga, azlarga til tekkize başlarken, şunaki atamelerini kollayı başlarken. Oşa yakındaki harzarlıgiden delalet eken. İnşallah haru olsun. Dinimizi atamalarını ayağa sıkılıp şehitlik. Çünkü o şeyden rütbelerini, makamlarını üstüden kül geldiler. Har olsun. Har böyle diyem. Bu bilen hazırlaşma mı? Allah tebarek ve ta'ala Müslümanlarını öz ara mallarını batıl yollar bilen işten kaytaradı. Batıl degeni marufni tezkeresidir.
ma'ruf degani kasb yoki hunar yoki ilm orqasidan orttiriladigan rizqni e'tibor bering. Kasb, hunar, ilm orqasidan orttiriladigan rizqni o'sha to'g'ri halol deydi. Shundan tashqarisini botil deydi. Shundan tashqarisini botil deydi. İlim yolu bilan qilyaptimi? Kasb hunar yolu bilan qilyaptimi? Mana shu tashqarisi botil bo'laveradi. O'g'irlik, firibgarlik ham botil yo'llarning biridir. O'zaro rozilik va halol tijorat bilan topilgan boyliklar haloldir. Qur'oni Karimda shundoq marhamat etadi. Oyatni tarjimasi. Sura-i Nisa'nın 29. oyati. Ey iymon keltirganlar, mol mulklaringizni o'rtada nohaq yo'llar bilan yemanglar. Olayotgan pullaringiz, berayotgan pullaringiz ilm yo'lidami, kasb hunar orqasidami, qanaqa kelyapti, qanaqa ketyapti? Shundan tashqarisini qilmanglar. O'z aro rozilik asosida tijorat bo'lsa, u bundan mustasno. Agar ikki tomon o'lchab chiqsa, o'ylab chiqsa, ikki tomon uchun zarar keltirmasa, tomonlar rozi bo'lib bir ishni boshlasalar, bu gap bundan mustasno. Odamlarni norozi qilib, ularni mablag'larini o'g'irlaydiganlarni topgan harom luqmalari ularni dozoqni tubiga tortadi inshaalloh. Odamlarni aldab-suldab pulini, molini yiydi, indamay ketadimi? Haligi bizga e'tirozlar bo'lyapti. Qoraga tanqid qilmaysiz, palonchi, tugunchi uyitib ketdi, yeb ketdi, unda baraka top ko'r. O'sha yiyatgani, ichiyatgani bir kuni inshaalloh chiqadi, tashqariga chiqadi. Chiqdi-ku. Hamma dunyoga sharmanda o'yotibdi-ku nima qilgani? Yo'q bo'lib ketadi deb o'ylayapsizlarmi? Ey birodarlar, har narsani o'zini vaqti bor, o'rni bor. Unga aralashib og'zingni ovora qilma birodar. Fikringni unga chalg'itma. U o'ziga xorlikni o'sha ishni boshlagan zahoti bitib bo'lgan, hukmni o'qib bo'lgan o'ziga. Ha, aytmoqchi. Masjidga, yetimga, yesirga, bevaga, bechoraga mablag' olib kelsa, bitta so'rab qo'yinglar degan narsani aytadi ulamo. Bu nimadan deb qo'yish kerak? Bu nimadan olib kelyotganingiz? Adamlar tijoratdan, biz taxtachimiz, biz semonchimiz, biz tijoratchimiz, va hokazo, va hokazo. Shu gaplarni aytgandan keyin masjidga ishlatsa bo'ladi. Yetim, yesir, beva, bechoraga ishlatsa bo'ladi. Unaqa gap bo'lmasa-chi? Shu odamlar ham bor. Anaqa ketayotganmish Qozog'istonga qimor o'ynagani ketayotgan ekan, cho'tal top tashagani kelibdi masjidga. Bir qorakangdan duo olgin degan bo'lsa kerak. U nimani ketsa shu akam katta o'yinga ketyaptilar, bir duo berib yubor ekansiz. Ha, akangga ol, men olib ket pulingni ham, akangga salom aytib qo'ygin. Akangni Alloh hidoyatiga boshlasin. Alloh akbar. Olib qolmaysizmi? Yo'q, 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 yo'q. Birodarlar, kitobda aytibdiki, haromdan topib sadaqa qilgan go'yo o'z bavliga qo'lni yuvgan bilan barobar degan. Bundan boshqacha ibora topolmaymiz. Bundan ham qo'polroq, bundan ham haqoratliroq maqom bularga bo'lmaydi. Odam qo'l yuvishdan maqsadi nima? Pok qilishmi? Sadaqa berishdan, masjidga ishlatishdan maqsad nima? Harom yo'l bilan bo'lmaydi u. Va birodarlar, harom yo'l bilan topib masjidga ham qilib bo'lmaydi. Yetim yesirga ham berilmaydi. Uning yo'li yo'q uni. Bitta yo'li bor. Suvga oqizgandan ko'ra, yoqib yuborgandan ko'ra, axlatga tashlab yuborgandan ko'ra aytadiki, odamlar umum insoniyat foydalanadigan narsani qilib qo'ysin-ku, shunda ham savobidan umid qilmasin degan. Masalan, odamlar foydalanadigan masalan bekatmi, yo'llarmi qilib qo'yilar ekan-ku,
şu savab bo'ladi, savobi menga yetsin deb bo'lmas ekan, mumkin emas ekan. Yoq borgandan ko'ra, axiratga tashagandan ko'ra, suvga oqizgandan ko'ra. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar: Sizlardan har bir kishi og'ziga tuproq solishi harom luqma solishdan ko'ra xayrlikroqdir. Abu Hurayra degan ulug' zotni gaplari bu. Og'zingizga tuproq solganingiz yaxshi, harom luqmani solganingizdan. Bir sutxo'r ko'cha supuruvchini mayna qilyapti. O'zi sutxo'r, haromxo'r. U ko'cha supuruvchini duosini olmaysanmi? U peshona teri qilib qilyapti-ku. Uni duosini olgin. Sani minib yurgan, sani yashab turgan imoratingdan ancha yaxshi uni holati. Seni ko'zingga shunaqa ko'rinadi. Birodarlar, ularni holati bizni chalg'itmasin. Biz o'zimizni yo'limizda, dinimizda va uni g'oyalari, e'tiqodlarimizda mahkam turaylik. Haromlarning ishi, o xarishlarning ishi, holati bizni ko'zimizni quvontirmasin, unga chalg'imaylik. Qaytadan aytamiz. O narsalarning hisobi kitobi bordir. Birorta dunyoda o'tgan narsa behisob ketgan emas, albatta hisob qilinajak. Allohim gunohlarimizni kechirgin. Endi bilmasdan qildik-da, bilmasdan qildik. Kitobda yozilganini bilmamiz. Ulamolarga ko'rinmamiz, eshitmamiz. Muhtaram azizlar, tavba qilaylik. Tavba qildik. Allohim gunohlarimizni kechirgin. O'sha bilsak egalariga qaytaraylik. Yana shunaqa holatlar bo'lyaptiki, bir paytda shu ishlar bo'lgan, qordomda egasini topolmayapman. Uni bitta yo'li bor. O'sha odamni otini, ismini bilsangiz yoki o'sha odam holatini yoki nisbatini bersangiz, palonchining otasi, tugunchining onasi degan bir fikr bo'lsa, shuni ikkita erkak kishilardan bo'lgan guvoh ostida o'sha narsa ehson qilinar ekan, o'sha odamni nomidan, agar egasini topolmasangiz, shunaqa masala bor. Masalan, Adahamjon Qorakamlar, Solihon Qorakamlarni men guvoh qilamanda, masalan, falonchidan qolgan narsani egasiga yetkazalmaganligimiz munosabati bilan o'sha zotni nomidan ikkita odamni, ikkita shaxsni guvohligida ehson qilaman. Shuni masalan, masjidning hisobiga beraman, maktabning hisobiga beraman, jamiyatning hisobiga beraman. Uni masalasi shudur. Allohim barchaga tavfiq bergin. Rusht bergin, hidoyat bergin. Hali bu mavzuga yana qaytajakmiz. Alloh taborak va taolo barchamizni rohi rostga boshlasin.